Bitta заправка bilan 1000 kilometrni, xudo xohlasa, tarsillatib, qarsillatib uradigan avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Trassada 1000 kilometr, shahar ichiga 900 nari beri, xudo xohlasa, yurib beradi. Cobalt avtomobiliga 90 talik propan gaz balon установка qilib berildi. Original jihozlari bilan, 4 поколение. Programma, прошивка, motor, коробка, pultni зарядаshi, hamma programmalari ichida komplekt qilib berildi. Qo'yilgan jihozlarimiz original Real итальянский форсунка, original Alex Optima Polsha miya, original Atike турецкий reduktor, elektron sistema, montajchi, включатель gacha Polshaniki. Hid chiqarmaslik uchun итальянский Fagmet шланга lardan foydalanildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan gaz установка xizmati mavjud. Sizga qaysi avtomobilga metan yoki propan gaz установка ni narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Bu komplektatsiyamizni narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada albatta plyus belgisini qoldirib o'ting.